Qidirib yurgan variantidagilar, akalar, mana jonivorlarni qaranglar. Boshqachalaridan keldi, aka. Bugun videoni boshida aytdim, bugun o'ta bo'lakcha video bo'ladi. Boshqacha video bo'ladi. Ha, Ko'r, ular aka. Quloqni qarang, quloqni, akalar. Olishadi, baraka topishadi, xudo xohlasa. Narx. Cherta olaman. Liniyaligi bo'lsin degan obunachingizga olib kelib qo'ydim, aka, bular. Mana jonivorlarni Narx qaranglar. sensatsiya bo'ladi, aka. Ishaning. Bitta ikkita emas, xudo xohlasa. Yo'q, soni, aka, 18 Qarang, dona. jonivor Yosh, akalar. chiroyli, haqiqiy. Ey, bu narxga, akalar, ishonib bo'lmaydi. Dangal ishonib bo'lmaydi. Lekin kelib jonivorni qarang, quloqni qarang, quloqni, akalar. Mana shunaqangi qo'ylarda ko'ryapsiz. Aka, bir 22 mi bilmayman, 23 mi quloq Quloq ko'ryapsiz. Aka, Nechi pul qilib beramiz? bitta o'zini shu Bo'ldi. olib baland narx qo'ymayman, aka. Оптом, оптом, aka. Nechi pul qilib beramiz? Bu manzarani qarang. Manzarani, akalar, manzarani qarang. Bunaqa manzaraga, akalar, kim bor, kim yo'q, kim yetishmagan. Kerak, hoji aka. Laykni bori mixlab qo'yish kerak bunaqa manzaraga. Mana shunaqa manzaraga, Ha. Nechi puldan jonivorlarni qarang. Bitta e'tibor bering. Akalar, do'ppili bolani xonadonidamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Tormisiz uka? Keling, Murodjon aka, yetib kelib oldingizmi? Hoji aka, videoni boshidan oxirigacha kuzatib, qo'llab-quvvatlab, do'ppili bola, otangga rahmat, gazini bos deb turasiz. Bugun qo'ylarni zo'rlaridan, liniyalik tozalaridan olib kelib qo'yganman, aka. O'sha yuzi oq, tishi yosh, yetuk, naq gigant bo'g'ozlarni olib kelib qo'yganman. Narxlari o'ta yengil. O'ta yengil bo'ladi. Laykni bitta mushlab, mixlab qo'yingchi, xudo xohlasa narxlarni pachaqlab beraman bugun. Gap so'z yo'q. O'zgacha video bo'ladi. Bo'lmasam, akalar, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimizda ashaddiy obunachilari. Mana unaqangi sovluqda haqiqiy O'ta akalar, go'zallari, aka. o'ta ham chiroylilarini, zo'rlarini, eng muhimi mana unday bo'g'ozlarini, ishqibozlari. Aka, aldansang yoshga aldan degan tishi yoshlaridan, yigit yetuk bo'g'ozlardan. Haqiqiy tiniqlardan kelgan, akalar. Bugungi xudo xolasa oxirigacha ko'rib turasiz. Narxlari o'ta ham yengil bo'ladi, aka. Shalpan quloqni qarang, jonivorni. Bo'lmasam, akalar, biz boshladik. Akalar, xudo xolasa Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i Do'ppili bolani, mashhur arzonchi Do'ppili bolani qo'rasidamiz. Mana unaqangi shalpan quloqlarni yig'ib, terib kelib qo'yganlar sizga. Обзор imiz o'ta boshqacha bo'ladi. Ko'rib aka. turishsin. Ha, videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib turishsa, men narxlarni Qarang, pachaqlab beraman, aka. Ikki tishi yo'q jonivor, ha. Tishi yosh, aka. Birinchi partiyamizga necha dona? Aka, birinchi partiyamizga soni 10 dona, aka. 10 dona jonivorlarni qaranglar, haqiqiy o'ta ham chiroyli. Bir dona oppog'idan bor ekan, ha, Oppoq jonivorda. qayig'idan bor, aka. Mana qarang, Quloqlarini yoshlarini qarang, bitta ko'rib qo'yaylik, oching. Yoshlari yosh, aka. Mana. Mana. Bu to'rt tish ekan jonivor. Qarang quloqni, akalar. Mana oppog'iga e'tibor bering jonivorda, akalar, yuziga, yuzi o'ta ham ideal. Yoshini ko'rib qo'yaylik-da buni ham. Tishlari yosh, aka, xudo xohlasa hammasini tishi. U qarang, bu ham ikki tishga yangi chiqibdi, to'rt tishga o'tyapti ekan. Xudo xohlasa, akalar, uni qarang, jonivorlarni. Go'zallari, Xo'p, soni 10 dona dedingiz, a? Soni, aka, 10 dona. Hammasi qarang, qorin tashlab qolibdi jonivorlar. Hammasi naq bo'g'oz, aka. Xo'p, 10 dona, uka. Yedi ishtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraman, umuman o'ylanishmas, aka. Nechi puldan qilib beramiz narxini? 10 tasini bir joyga olishadi. Xo'p. 6 million 200 ming so'mdan ketaveradi, aka. Yo, chiroyli qilib, uka. 2 tish, 4 tish, 5 6 tish, milliondan. aka, yoshlari ham, aka. 5 million. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa tug'adi. Yo, chiroyli qilib. 5 milliondan emas, aka. 6 million so'mdan. Yo, chiroyli qilib, uka. 59 dan. Danga. 58 dan. Bo'ladigan qilib. 56 dan, 5,5 dan, Yo, 54 dan. chiroyli qilib. Sotdim 53 dan. Bor, aka. Rostdan. Rostdan, aka, ketdi. Gap so'z yo'q. Akalar, 5 million 300 ming so'mdan. Aka, hech qayerda Qarang, yo'q, jonivorlarni shoshilib aloqaga chiqasizlar. Mana unaqangi, akalar, yelin tashlab qolgan, hammasi ideal va xohlasa o'ta ham chiroylilar. Kelishsin, ko'rishsin. Rosti gap, aka. unaqa yolg'on PR Yo'q, miyar emas. 5 million 300 ming so'mdan, aka, ishongan ishonsin, aka. Lekin soni 10 dona. Soni 10 dona, aka. Shoshilib Ko'p emas, qolasizlar, aka. akalar, bu 10 dona jonivorlarni xolos, aka. qaranglar, 10 dona o'ta ham ideali, haqiqiy zo'ri. Shoshilib aloqaga chiqinglar, xudo xohlasa. Murodjon aka, ulgurgan ulgurdi degan video bo'ladi shu. Keyingi partiyalarimizga qanaqalaridan bor? Tozalaridan, liniyaliklaridan chiqadi. O'tdiga? Oxirgisi o'sha. O'ta bo'lakchalaridan Gap chiqadi, so'z aka. yo'q, akalar. Shoshilib aloqaga Aka, chiqaverasizlar. 5 million 300 ming so'mlik Qarang. partiyamdan, aka, 10 dona xolos. Unaqa Shoshilib ko'p emas, qolishadi, aka. ha? Ha, tez aloqaga chiqsin Buni bo'ldi, qarang, aka. quloqlarini, akalar, quloqlariga e'tibor bering qo'ylarni. Haqiqiy maza qilib, go'zal, aka. zo'rini olaman deganlar shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi Videoni partiyamizga oxirigacha o'tdik. ko'rib, kuzatib tursa, hali zo'rlari, tiniqlari, ideallari oldinda, aka. Keyingi partiyamizni qarang, jonivorlarni o'ta ham ideallari, haqiqiy, akalar, zotga ishlayman men, mana unaqangi arashanni liniyaligi bo'lsin degan aka ukalarimizga keyingi partiyamizga qarang, jonivorlarni. Hammasi разрез lik, Murodjon aka. Hammasi разрез lik, ha. O'ta go'zallari. U quloqni qarang, quloqni, akalar. Olishadi, baraka topishadi, xudo xohlasa. Narx. Cherta olaman. Liniyaligi bo'lsin degan obunachingizga olib kelib qo'ydim, aka, bular. Mana jonivorlarni Narx qaranglar. sensatsiya bo'ladi, aka. Ishaning. Bitta ikkita emas, xudo xohlasa. Yo'q, soni, aka, U qarang, 18 dona. jonivorlarni o'ta ham ideallari, ha. Go'zallari. Tishlari ham aka yosh aka, birinchi qoringa bo'lgan Qarang, xolos. to'rt 4 tish tish. aka, 2 tish, 4 tish aka. Xudo xohlasa zo'rini olaman. Mana qarang, garbonosti qarang akalar. Sovliqlardi, lekin Quloq aka, ideallari ekan. Hammasini olishadi. Hammasi bo'g'oz ekan aka bularda. Hammasi bo'g'oz aka. Hammasi akalar yelin tashlab bo'pti. Xudo O'zim xohlasa seleksiya qilaman. O'sha bolasini o'zim ko'paytiraman degan. Manzarani qarang akalar, manzarani. Mana sizlarga zo'rini olaman deyapsizmi? Xudo xohlasa birinchi qoringa bo'g'oz. Birinchi Hammasi aka. qoringa bo'g'oz aka. Son nechi dona? Soni aka 18 dona. Buni qarang, yuzini qarang. Sovliqlardi. 18 dona. Mana. O yuzini oqligini qarang, jonivorni. Olishadi, baraka topishadi, Xudo xohlasa tish. aka. Jonivorlar tishi yosh aka, aldasang yosh qaldar degan. Hammasi naq bo'g'oz aka, yelin tashlayapti aka. Hammasi xudo xohlasa bo'g'oz. Buni qarang. Hammasi bo'g'oz. Bular uka sal ozgina nima deydi? Yem yemagan ekan, ha? Dalalash aka Bu qarang, bular. Yem garbonosti ko'rmagan qarang. aka bu qo'ylar aka. Garbonosti Olishadi qarang. o'zlaricha yem. Bo'ldi, bitta-bitta o'tkazaylik-da shu yoqqa. O'tkazing. Mana akalar, yuzlariga e'tibor bering, sovliqlardi akalar. Quloqlariga e'tibor bering, quloq tashlashlariga akalar mana. Mana aka dalavashda bular dumbasi unaqa chiqmagan aka. Soni 18 dona dedingiz, a? 18 dona. Xudo xohlasa. Yedishtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraman. Yemagani, ichmagani, yo'talgani menga tay aka. Qo'ydi zo'rlari, ideallari. Ko'ryapsiz? Yedishtilari yaxshi, Bir xudo hafta xohlasa. kafolatini beraman aka. Qirg'iziston Bishkekmi? Qirg'iziston Bishkek aka bular. Xudo xohlasa. Maza O'ta qilib ideal aka qo'ydi. Seleksiya qilaman Ha, deganlarga o'zim seleksiya berasiz. qilaman. Men bitta-bitta olaman deydigan obunachilar bo'ladi-yu, nozik. Ha. Shularga mana 18 tani bitta qilib kelib qo'ydim aka. Xudo xohlasa olib kelib qo'ydingiz. Ha, olib kelib qo'ydim aka. Bo'ylari ham kichik emas, ha? Yo'q, bo'ylari ham Xudo aka xohlasa. 80 plyusida aka. 85, 83, 82 shunaqa aka. 85 ga yaqin ekan, ha? Ha, 80 dan past yo'q aka. 80 plyusida. 80 plyusida aka. Tozasini olib kelib qo'ydim, liniyaligini olib kelib qo'ydim, quloqligini olib kelib qo'ydim deb turib aka. Quloqni qarang, quloqni. Ko'ryapsiz aka. Akalar sovliqlardi, lekin haqiqiy zo'ri. Aka tepasiga kelib ham olishaveradi aka. Buni xudo xohlasa dastavkalarni ham qilib beraveraman aka. Nechi puldan qilib beramiz Buni bo'ldi? aka hammani bir joyga olishadi aka. Ha, Eshitib turaman. chiroyli Menga qilib gapiraman ayting. aka. Jonivorlar. Bu 7,5, 8 million unaqa narxlar yo'q aka. Hammasi saralangan qo'y ekan akalar. Aka 7 million 200 ming so'mdan berishadi dastavkasi. Yo, chiroyli qilib uka. 7 million 6 milliondan bering. 7 milliondan beraman aka qo'ylarni. Bo'pti, 6 million 300 mingdan, to'g'ri, 6 milliondan juda kam so'rab yubordim. O'zim ham bildim. Qarang, sovliqlarni qarang, quloqlarini. Baho bersin Mana aka. akalar, Hammasini zo'rini bo'g'oz olaman aka. deganlar aloqaga Toza chiqinglar. qo'chqordan Bo'ldi. ko'paygan ekan aka. 6 million 300 mingdan. O'zingiz bo'pti, kelishtirib o'ting, danga. 6 million 800 ming so'mdan berishadi. Yo, bo'ladigan qilib uka. 6 million 700 ming 18 so'mdan. donasini bir joyga. 6 million 700 ming so'mdan. Bo'ladigan, yana bitta. Dangal gapiraman Dangal. aka. 6 million 600 ming so'mdan berishadi, kamiga to'g'ri kelmaydi qo'ylar. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. 6 million 600 ming so'mdan mana bunaqangi arashallaga narx qo'yildi. Shoshilib aloqaga chiqing, xudo xohlasa. Kelib ham ko'rishaveradi aka, dastavka ham qilib beraveraman aka. Tishi yosh, Akalar. chiroyli, haqiqiy. Ey, bu narxga akalar ishonib bo'lmaydi. Dangal ishonib bo'lmaydi. Lekin kelasiz, ko'rasiz, hammasini bir joyga tanlab olganga kelishiladi endi. Balandroq qo'ylar borga o'xshaydi ichida. Aka, bular tanlab olishiga aka sotmayman. Optim olgan odamga sotaman aka. Bir joyga akalar. Shunday Tanlab olasiz. olish bo'lsa aka, ancha baland bo'ladi. Dangal gapda aytib Bo'ldi. ko'ray. Bir joyga olishadi. Bir joyga Lekin olishadi. eshiting, 10 ta 10 ta qilib misol bo'lishib olishman desak, berasiz yo'lda Beraman, qilib. ha, yo'lda. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa zo'rini mana bunaqangi Aka, go'zallari, xudo xohlasa aka. tozasini olaman desangiz, Bu, shoshilib aka, aloqaga chiqing. Bu ikkinchi partiyamizmi hozir? Hop. Ikkinchi partiyamiz aka. Bundan-da zo'rlari bormi? Zo'rlari, bundan-da ideallari, haqiqiy kuchli baquvvat yetib. Bormi uka shundan zo'ri? Bundan zo'ri ham bor aka. Ko'rib Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqing, xudo xohlasa mana bunaqangi sovliqlar lekin kamyob. Shoshilib aloqaga chiqsangiz, xudo xohlasa ulgurasiz. Keyingi partiyalarimizga o'tdik. Degan obunachi bo'lsa aloqaga chiqib olsa aka, men qilib beraveraman. Bo'ldi, Qo'ydi, ketdik, zo'rini a? olaman degan bo'lsa. Gap so'z yo'q. Mana bu jonivorlarimizni quloqlariga e'tibor bering. O'tayam ideallar akalar, oq yuz, haqiqiy akalar, siz olaman deb qidirib yurgan variantidagilar akalar, bu jonivorlarni qaranglar. Boshqachalaridan keldi aka. Bugun videoni boshida aytdim-ku, bugun o'ta bo'lakcha video bo'ladi. Boshqacha video bo'ladi. Ha. Ko'rmagan inson afsus qiladi. Xudo xohlasa aka, ishonaverin, qo'ylarda Quloqni tishi qarang. yosh, zo'rlarida olib kelib qo'ydim Qarang, aka. jonivorlarni. Shu bugungalikka aka. Haqiqiy bir seleksionerni qo'rasini bo'shatib kelibsiz-da bugun, ha? O'g'ir po'g'iri bilan sotib oldim. On jonivorlarni qaranglar akalar. Haqiqiy quloqlari ham on qarang. Egiz tumorlariga da bor jonivorni. Hamma yo'g'i ideal aka, O'n qarang. ishoning. Haqiqiy ideallardan Olishadi kelib. bo'ldi, baraka topishadi. Mana akalar. Qo'ylarni qarang aka, go'zalligi. Haqiqiy go'zallar ekan. Bu yem yeb turgan varianti aka. Soni nechi dona? Soni aka 12 dona. 12 dona. Haqiqiy mana bunaqangi Haqiqiy yirik gigant qo'ylar aka. oq yuzlari jonivorlar. Oq yuz, oq quloqlari Xo'p, aka. yoshlari? Yoshlar aka 2 tish, 4 tish aka. Bugun faqat yosh qo'y chiqadi aka. Bugun qari qo'y chiqmaydi, Ha, ha? yoshini so'ramay qo'ring. 2 tish, 4 tish qo'y chiqadi. Jonivorni aka, qarang, quloqni qarang, quloqda akalar. Mana shunaqangi qo'ylarda ko'ryapsiz. Narxlari ideal. Narxi o'ta go'zal bo'ladi aka. Xo'p, yedishtilari zo'r. Ha, bir hafta kafolatini beraman. Aka, toza liniyalik qo'chqor qo'shilgan aka bu qo'ylarga. Jonivorlar. Xudo xolasa aka, hammasi naq bo'g'oz aka bular. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz aka. Akalar, bilasiz, bunaqa qo'yga oddiy qo'chqor qo'shilmaydi. Buni qarang, yakka-yakka ajrab tursa, qo'ylar ko'rinadi. Xo'p, uka, soni 12 dona, xudo xolasa yoshlarini ham yosh dedingiz, a? Aka, ko'p qo'yini oldim, o'shaning uchun aka menga yengil-yengil berdi aka buni. Siz ham yengil-yengil berasiz obunachilarimizga. Aka, obunachilarimizga bo'lib beraman. 10 ta Andijonga, Farg'onaga, Toshkentga qil aka. Bo'ladi, bir joyga olgan odam yutadi, uka, bir joyga olishsin. Yo'q, boshqa partiyalarni ham aytyapman-da aka. Bir joyga olishadi o'zi aka. Bo'ylari ham mana akalar, bo'ylarini ham ko'rib qo'yaverasizlar. Mana quloq ham aka bir 22 mi bilmayman, 23 mi quloq Quloq ko'ryapsiz. Aka, Nech pul qilib beramiz? bitta o'zini shu Bo'ldi. olib baland narx qo'ymayman aka. Optim aka. Nech pul qilib beramiz? Manzarani qarang. Manzarani akalar, manzarani qarang. Bunaqa manzaraga akalar kim bor, kim yo'q, kim yetishmagan. Kerak, hoji aka. Laykni bori mixlab qo'yish kerak bunaqa manzaraga. Mana shunaqa manzaraga, Ha. Nech puldan qilib beramiz uka narxini? Buni narxini aka dangal gapiraman aka, eshitdim Hop, aka. bo'ladigan qilib. Taqalgan aka. Bo'ladigan 7,5 million so'mdan berishadi. Yo'q, uka, o'tib berasiz. Yo'q, Taqalgani 7,5 yo'q million sizda so'mdan uka. berishadi aka. Bo'ldi. Dastlabki ichida qilib borib Mana qarang, mana shunaqasidan Aka, 2 buni dona bor-u, emas. Akalar, ishdan shunday charchab kelganda bor-u, limon choyni qo'yib, yeb ichishini ko'rib tursa bo'ldi aka buni odam. Ishaning charchaqlar ketmasa aytadi. Bo'ldi. Narxini uka 74 dan bo'ldi aka. Bir og'iz gapimiz. Yana 100 dan uka. 73 dan bo'ldi, olib borib berasiz. Bir Yo'q. joyga 12 donasini. Yo'q, aka. Yo'q, olib borib Yo'q, berasiz aka, uka. bir og'iz lovzingizga aka. Yo'q, gap so'z yo'q, 100 to'g'ri. beryapti aka. 8 million ham qo'ysangiz arziydi. Qo'y, 8,5 million qo'ysangiz ham arziydi. Siz lekin obunachilarimiz like bosib, Like bosib qo'yishadi. Otangga rahmat. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Bunaqangi narxlarga to'g'risi gap tepasida mana o'zim akalar qo'yiladi. Sizlar uchun videoga ko'rsatyapman, lekin o'zim ham ishongim kelmayapti. Shoshilib aloqaga chiqing. 300 ming so'mdan aka, realniy narx aka. Kelishsin. O'tgan safargi videoyimizda uka bu yo'q narsa, yo'q narsa deyishibdi. Aka, og'am olib ketaverdi aka, indamasdan ishini qilib ketaverdi aka. Bizga ishonganlar yetarlicha, ishonmaganlar o'zi biladi. O'zi biladi aka. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Shoshiling xudo xolasa idealini zo'rini olasiz. Maza qilib boqadigan ideallarni olasiz. 12 dona. Qo'yda ap chiqib, chiqarib, boshqa qilish ham aka bir boshqa masalada dangal gap. Negativ yozaveradi aka. Meni ham qo'limdan keladi aka negativ yoz. Lekin meni ichim qoramas. Maza qila olishsin. Maza qila olishsin, bo'ldi, duo qilib. Gap so'z yo'q. Keyingi partiyamizga yana zo'rlari bor. Zo'rlaridan bor. Keyingi partiyamizga ham mana unaqangi shalpan quloqlar, akalar, shalpan quloqlari davom etadi. Tugab qolmaydi do'ppili bo'ldi xudo xolasa. Tagi serob aka. Buni qarang, jonivorlar. Serob aka. Eng muhimi naqd bo'g'ozlar, ha? Naqd bo'g'oz Tug'oy deb aka. turgan akalar mana. Buni qarang, juni to'sib qolyapti, lekin naqd bo'g'oz. Qorinni ham Haqiqat. qarang aka. Qorinni qarang akalar. Ikkitamikin deb o'ylab qolaman. Buni qarang. Xo'p, uka, soni nechta dona? Soni aka 20 dona. 20 dona. O'ta go'zal, ideal. Buni qarang, qo'ydi. Yoshini ko'rib qo'yaylik, yoshini oching. Mana aka. Ikki tish ekan, ha, boshqatdan yaxshilar. Ko'rinmadimi? Mana. Ikki tish aka. Orqasini ham ko'rsating-da. Shunisi ham naqd bo'g'oz ekan akalar mana. Birinchi tug'ish jonivor qarang. Yelin to'ldirib bo'pti mana jonivor akalar. Xudo xolasa bir oy u yoq bu yog'ida akalar. Yoshlari yosh aka. Bu ham ikki tish ekan, ha. Mana shu qo'yni ham bitta ko'rsatdim aka. Men naq bo'g'ozini ko'zim ko'rib tursin degan obunachilar mana naq bo'g'ozlar aka. Bitta Jonivorlar qarang, emas, naq bo'g'oz. Yelin to'ldirib bo'pti, ha. Aybi aka oriqroq. Dalavach. Xo'p, akalar, buni ozgina parvarishni qilasiz tuqqunicha, lekin qo'ylar siz tanimaydigan darajada bo'lib ketadi. Buni quloqni qarang, jasadni qarang. Shu qo'yni ham aka tagini olib qo'ying. Mana. Yelin to'ldirib bo'pti, ha. Yelin to'ldirib bo'lgan qo'ylar aka. Olishadi, baraka topishadi. Uka, yedishtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraveraman. Yemagani, ichmagani, yo'talgani. Nech puldan qilib beramiz bo'ldi? Hammasini bir joyga olishadi, eshitib turib. Martcha ish qilaman aka. Nah bo'g'oz qo'ylar, gigant qo'ylar deydi. Xo'p, nech puldan? 6 million 800 ming so'mdan berishadi. Yo, bo'ladigan qilib, uka, chiroyli qilib. 6 million 800 ming so'mdan. Chiroyli qilib bering bo'ldi. O'xshamadi. Bo'lmadi. 6 Chiroyli qilib 8 o'zingizga o'xshab. 6,5 ni pastida qilib ayting. Yo, Yo, 6,5. 6,5 pastida uka. 64 dan bor aka. Gap so'z yo'q. Sotdim aka. Akalar mana yuzni qarang jonivorni, naqd bo'g'ozlar mana akalar, tug'aman deb turgan variantidagilar. Shoshilib Oyog'i chiqib aloqaga chiqaverasizlar. Bir dona tiyanshani ham quloqlariga e'tibor bering, sovliqlarni. 6 million 400 ming so'mdan aka. Bir joyga narxlarda xolos sensatsiya bo'lyapti aka. Videoni oxirigacha ko'rib, like qarsillatib turib turing Hoji aka. Zo'rlari hali oldinda. Gap so'z yo'q. Keyingisiga o'tdik. Keyingi partiyamizga oyoq qo'li baquvvat akalar, haqiqiy o'sha baquvvatini qidirib yurgan aka ukalarimiz, mana unaqangi zo'rlarini, metrajnilarni qidirib yurgan aka ukalarimizga zo'r variantidagilar. Papalari keldi Murodjon aka. Zo'rini olaman degan Ha, o'ta insonlarga. go'zallarini. Xo'p, soni nechi dona? Soni aka 12 dona. 12 dona mana 12 bunaqangi dona. akalar. Yirigidan aka, Xudo xohlasa. suyakcha, dumbalik aka, haqiqiy badani. Naqd bo'g'ozlaridan ha jonivorlarda. Hammasi Xo'p, aka. uka, yana misol keyingi partiyalarimizga ham zo'rlari bor ha. Oxiriga olib qo'ydim aka, oxiriga. Videoni oxirigacha ko'rib turishadi. Ishaning boshqacha qo'ylar chiqadi. Zo'rlari oxirida. Zo'rlar aka. Xo'p, Afsuslanishmaydi. uka, Ketkizgan bularni xudo vaqtlari xohlasa bor. yedi ishtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraman. Yoshlari qanday? Aka 4 tishdan. 4 tishdan xudo 3 tish, xohlasa. 4 tish xudo xohlasa aka. Akalar, soni 12 dona haqiqiy ideallari aka. Metrajni qo'ylar aka. Xo'p, uka, yedi ishtilari zo'r, haqiqiy sog'lom bo'ladigan bo'lsa, narxini kelishtirib bering Narxi buni. yengil bo'ladi aka. Nechi puldan qilib beramiz? Aka, bo'ladigan narxini aytaman aka. Dangalini. Dangal gapiraman. 6,5 million so'mdan bir joyga odamga sotdim aka. Yo, uka, har doim o'tib bergansiz. Yana o'tib bering chiroyli qilib. 50 ming so'mdan degani uyaldim aka. 100 ming so'mdan o'tib beraman. 6 million 400 ming. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. 6 million 400 ming so'mdan. Aka, yirik qo'ylar aka. Qarang, sog'liqlar akalar. Unaqangi 7 7,5 emas. Shoshilib aloqaga chiqing. Xudo xohlasa dostavkalaringizda bepul yetkazib olib borib beriladi akalar. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Chiqishaveradi aka. Keyingi partiyamizga haqiqiy oyoq qo'li baquvvat, mana unaqangi naqd bo'g'ozlaridan akalar, lopillab turgan variantlardan olaman degan. Tug'voray deb turgan variantlarida aka. Qarang, oyoq qo'llari ham o'ta baquvvatlardan ekan ha. Uzun uzunidan boqaman degan Jonivorlar. mashina bo'lsa aloqa chiqa olsa aka qilib beraveraman qo'y zo'rlarini aka. Jonivorlar akalar, bo'ylari ham akalar ishoning 90 ga yaqinlaridan akalar, yirigini olaman. Menga haqiqiy qo'ydi yirigi kerak degan obunachilarimizga mana unaqangi velikan sovliqlar akalar. O'ta go'zallari, noyoblari, ideallari aka. Soni aka 20 dona. Soni 20 dona. Ha, o'ta Xudo xohlasa Shors variantlaridan aka. narxini o'ta ham yengil qilib berasiz, O'ta ha. qulay bo'ladi aka narxlari Qarang, aka. jonivorlar akalar. Obunachilar aytishyapti, nima o'ng'asizlar? Sanani aytmaysizlar, boshqa deyishadi. Aka, bizda обязательно qo'y bo'ladi. Telefon Kelishaveradi. Ha, aka. Telefon qilishadi, video qilib berasiz, xudo xohlasa yetkazib olib bortirib berasiz. Beraveraman aka. Mana qarang, sog'liqlar akalar. Haqiqiy ishoning zo'ri, oyoq qo'li baquvvat, eng muhimi tug'ishi yaqin variantlaridan. Xo'p, uka, yoshlari qanday? Yoshlari aka 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish, xudo xohlasa. Nima deydi? Tajribasi bor, xudo xohlasa. Bor, ha, aka qiynalmaydi tug'ishga aka. Akalar, sog'liqlarga e'tibor bering, o'ta ham baquvvat sog'liqlar. Xo'p, 22 dona dedingiz. Ha, 22 tani bir joyga olishadi aka. Keyin bitta narsani eslatib o'tib ketay aka. Xo'p. Xo'p, mana shu videoni ko'rishib turgan bo'lsa aka, eshitib turing. Xo'p. Mana ko'rib turishgan bo'lsa, mana kimdadir obuna bo'lib chiqadi, Xo'p. kimdadir подписаться bo'lib chiqadi aka. Shuni ustiga shunday bosib qo'yishsin bo'ldi aka. Shunday bosib Ha, qo'yishsa. buni laykni ham keyin bitanda tirsillatib bosib qo'yishsin aka. Bo'ldi. Yana qo'ng'iroqchani bosib qo'ng'iroqchani ustiga qo'yishadi. bosib qo'yishadi aka, hammasiga shunday o'tkazib qo'yishadi aka. Keyin buni qo'y chiqarsak, avtomatik ularga xabar yetib oladi aka. Arashanlar, mana unaqangi velikan Arzon sog'liqlar. Velikan qo'ylar aka, yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lishsin aka. Gap so'z yo'q. Soni aka 20 dona, narxlari yengil bo'ladi aka, Alloh xohlasa. Nechi puldan qilib beramiz bo'ldi? 20 tani bir joyga olishadi, eshitib turing aka. Dangal dangal gapiraman aka. Martcha ish qilaylik shu bugun. Nechi puldan? Aka 7 million 68 67 66 ham yo'q aka. 66 ham yo'q. 6 million 550 ming so'mdan berishsin. Sotdim aka. Otang Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. 6 million 550 ming so'mdan. Ha, 6 Dostavkasi ichida. bo'ladi. Realniy narx aka 6 million 550 Qarang, ming. sog'liqlar, lekin savlatli savlatlisi akalar, qorin tashlab qo'ygan haqiqiy ideallari, zo'rlari. Shoshilib aloqaga chiqavering. Akalar, lekin sog'liqni mana sog'liqni olib boqsangiz haqiqiy baraka topadigan. Keyingi partiyalarimizga o'tdik akalar biz. Jonivorlarni qarang. Bitta e'tibor bering, zo'rini boqaman deb, mana unaqangi hech kimda yo'g'idan olaman deb qidirib yuribsizmi? Mana sizlarga haqiqiy ideallari, jonivorlarni qaranglar. Naq bo'g'oz variantidan. Cho'vi ham yelin tashlab bo'pti, to'ldirib bo'pti. Hammasi yelin tashlab bo'lgan aka. Jonivorlarni qaranglar akalar. Qo'yda Zo'rini haqiqiy boqaman. Ideallaridan aka. Maza qilib idealni boqaman degan obunachilarimizga. Xo'p. Ketdi mana uch Yoshlari dona qanday aka? uka? Yoshlari aka 4 tishdan. Uchovi ham 4 tishdan Xudo xohlasa. Uchovi ham 4 tishdan. Jonivorlarni qaranglar akalar. Haqiqiy buni qo'rangizga qamab qo'ysangiz akalar, Qarang, yurish ishoning turishiga bir ancha e'tibor muncha berasiz. Savlatini qarang, charchoqlaringiz chiqib ketadi. Qarang jonivorlarni akalar. Manzara aka qo'ylar. Akalar. Olishadi, baraka topishadi, Xudo xohlasa. Naq bo'g'oz qo'ylar aka. Xo'p, yedi ishtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraman aka. Sog'lik salomatchiliklari ham ideal Xudo xohlasa. Aka. Qarang Men jonivor. noyob turishini. qo'y boqaman degan obunachimiz bo'lsa aloqachisi mana 3 ta bodomgulni beraman aka. Xo'p, uka, narx navosini chiroyli qilib bering, bo'ladigan qilib. 7,5 aka, 72 dan emas aka, 6 million 900 ming so'mdan realniy narx. Gap ketdi so'z aka. yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. 6 million 900 ming so'mdan sal kunda Ha. 3 donasi 6 dona bo'lib qoladi, ha? Ha. Xudo xohlasa. Turishga bir e'tibor bersin qo'ydi aka. Jonivorlar. Olsin bo'ldi, baraka O'ta ham ideal, haqiqiy maza qilib boqadigan zo'rlar. 6 million 900 ming so'mdan. Keyingi partiyamizga o'tdik akalar biz. Partiyamizga akalar 2 dona o'ta ham необычный sidan. Haqiqiy zo'rini boqaman mana unaqangi. Idealini boqaman, hech kimda yo'g'idan boqaman degan aka ukalarimizga. Keldi mana ikki dona ko'kidan, lekin narxi ko'kida olmaydi. Narxi ko'kida emas. Ha, narxi. Jonivorlarni qaranglar, haqiqiy o'sha dollar rang akalar, dollar цвет lardan bo'lgan горбонос ni qarang akalar, tumshuqqa e'tibor bering. Mana shuni qarang jonivorni. Ikkovi ham aka naqd bo'g'oz. Yetuk. Ikkovi ham naqd bo'g'oz, xudo xohlasa, ha. Akalar, bo'ylarini ham ko'rib qo'yaverasizlar. Bo'ylari ham kichkina narsa emas. Dumbasi osilib Akalar, ketgan qarang. Unaqa emas aka mana. Mana akalar, Naqd bo'g'oz aka. Ideal. Yerdan to'ldirib yotibdi. Xudo xohlasa zo'rini boqaman, maza qilib boqaman degan obunachilarimizga Keldi mana ikki dona jup ko'k haqiqiy aka. Ideallari. Mana jonivorlarni qaranglar. O'ta go'zal aka. Ikkovi ham o'ta tiniq ekan, ha. Topishadi xudo xohlasa aka. Bellari ham akalar o'ta ham tekis, qarang jonivorlarni. Xudo xohlasa Qirg'izistonda sovliqlarini mana shunaqasidan boqaman deganlar. Oldi sovliq aka Qirg'izistonda. Сразу aloqa chiqarasizlar. Yoshlari qanday? Aka 4 tushdan bular. Ikkinchidan baloni o'zlari olishadi xudo xohlasa. Xo'p, nechi pul qilib beramiz Narxi bo'ldi? yengil aka. 78, 8 million 76 emas aka. 7 million 300 ming so'mdan berishadi. Доставка ishlaydilar. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqa chiqaverasizlar. 7 million 300 ming so'mdan haqiqiy tinig'i mana unaqangi цвет lisini olaman deganlar shoshilib aloqa chiqinglar. Haqiqiy ideali zo'ri akalar. Keyingi partiyamizga o'tdik bo'lmasam biz akalar. Mana unaqangisini shoshilib olib qoling akalar. Keyingi partiyamizga shalpan quloqlaridan akalar, mana unaqangi to'qli qo'zilarni shalpan quloqlarini izlab yurgan akalarimiz ko'p. Yoshligidan o'zim qo'y qilib olaman, zo'rini olaman, tozasini olaman deb kuzatib yurgan akalarimiz ko'p. Son aka 14 dona zo'ridan idealidan keldi. 14 dona akalar, maza qilib boqadigandan jonivorlarni quloqlariga e'tibor bering. Bular haqiqiy akalar, chors uyingizda o'ynab yursa ham akalar katta bo'lib qolib, zo'r bo'lib qoladigan variantlar. Qo'y qilib olaman degan Xo'p, odamlar. Yosh oyliklari Aka 5 oy 6 oylik atrofida. 5 oy 6 oylik atrofida. Ha, to'qliq. Soni 14 dona, ha? 14 dona aka. Xudo xohlasa. Ikkita qo'chqori bor. Ikki dona qo'chqorchasi bor, ha. O'zidan Qo'chqori o'zi ham aka sovliqda narxida bonuslar ko'payib ketaveradi. Mana shu qo'chqor ekan mana, ha, jonivor, ha. Mana qo'chqor. Qarang, Yana bitta quloqni qo'chqori qarang. bor aka ichida. Jonivorni o'zidan Aka o'zi narxi o'ta qulay bo'ladi. ko'payveraveradi. Obunachilarimiz duo qilib o'zim qo'y qolaman deydigan bo'lsa. Bir joyga olib qo'yaman deysa, nechi puldan bo'ldi? 14 donasi. 4 million 400 ming so'mdan. Любой bittasini tanlab olishadi, 4,5 million so'mga sotdim. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqa chiqaverasizlar. Sizda narx oshmaydi o'sha. Eski narxlar akalar. Shoshilib aloqa chiqing, xudo xohlasa zo'rini olasiz, mana unaqangi idealini olasiz akalar. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmasam akalar, bu so'nggi partiyalarimizda hamma akalar bizni qo'llab-quvvatlab turgan, laykni bosib turgan hoji akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Ha, laykni qizg'anman. Bosib qo'ying laykni. Shu ketyapman bitta mixlab ketinichi. Xudo xohlasa laykni bosib поддержка ni yorib Kuchaytiramiz, ha, arzonlatamiz. Zo'rlarini, tiniqlarini, tozalarini olib kelishga davom etaman. Arzon narxda. Lekin narxi o'ta sinadi. Gap so'z yo'q. Akalar, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' va salomat bo'linglar akalar. Chiroyli izohlarni qoldirishsa aka Gap yo'q. kommentariyada. Sog' bo'linglar akalar, salomat bo'linglar.